Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari. Sizlar bilan men Oybek Ashurov. Do'stlar, kommentariyada juda ko'pchilik mana shu labolarimizni variantga so'raganlar juda ko'p bo'layotgandi. Mana sizlar uchun 2,5 ming, 3 ming dollar pulingiz bo'lsa, bemalol labo avtomashinamizni minib chiqib ketishingiz mumkin. Va yana bitta narsani juda ko'pchilik so'rashayotgandi. Mana shu Damasimizni labo qilib beradigan ustalardan bo'lsa, nomerini bering deyishgandi. Mana sizlar uchun topdim shu ustasini. Namanganlik usta akamiz videoda shu telefon nomerlarini qo'yganmiz. Videoni albatta oxirigacha ko'ringlar. Videoroligimiz yoqsa, bittadan like bosib, videoni keng tarqalish uchun bittadan like bosib turasizlar. Kanalga mehmonlar bo'lsa, mana shu pastdagi podpisatsiya tugmasi bor, shuni bosib, yonida qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysanglar, do'stlar, bizni mana shu yuklab borayotgan yangidan yangi videoroliklarimizni eng birinchilardan bo'lib ko'rib olishingiz mumkin. Sizlarga a'lo kayfiyatlagan holda videoroliklarimizni boshlaymiz. Hurmatli tomoshabinlar, mana Norin avtomashina bozoridan mana sizlarga labolarimizni narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Mana bir chekkadan ko'rib boraveramiz. Birinchi bo'lib mana 2004-yildagi Damasimizni mana laboga tayyorlangan variantidan ko'rsatib o'tamiz. Bitta holat bilan tanishib chiqaylik. Balonlarimizni yangi qo'yibsizlar aka yaqinda. Xo'p, balonimiz yangi, mana to'tala balonimiz ham yangi qo'yib qo'yishibdi, yumshoq balonlardan. Xo'p, qilib baquvvat qilib qilingan. Xo'p, mana bitta ko'rib qo'yaylik, rama qismlarimiz baquvvatda usulini qilingan. Ha, ikki qavat qilingan. Xo'sh, mana tag qismlari, gazlarimiz o'rnagan 65 talik temir. Ha, temir. Xo'p, yukxonamiz 220 mi? Ha, 220. Yana 160 ha? Ha, yana 160. Xo'sh, akkumulyatorimiz ham yaxshimi? Yangi, yangi. Akkumulyatorimiz ham yaxshi deyapti. Xo'p, bitta stoykalarni ko'rib qo'yaylik. Mana stoyka holatlarimizni tanishtirib chiqamiz. Xo'p, salon holatlarimiz, audio sistemalarimiz bor ekan. Mana salonimizning holatini ko'rib turibsizlar. Mana shu tarzda lilolilar bo'lgan. Aka, buni motorlari qanaqa? Motori yaxshi. Yaxshimi? Motorlar yaxshi. Hadoylarchi? Hamma zo'r, yo'q edi menga. Hamma kamchiligi yo'q mashinada. Yo'q, kamchiligi yo'q. Bunda aybi yo'qmi? Yo'q, yo'q. Buni puli qancha? 5,5 ming kelishtiramiz. 5,5 ming? Kamaytirib beramiz. Ha, kamaytirib. Qancha qilib beramiz aka? Endi kelib murosa qilamizda. Qancha bir 5 ta pastda bitadi? Yo'q, 5 ta, shu 5 orasida bitadi. 5 bilan 5,5 orasida bitadi. Yo, 5 orasida bitadi. Ha, 5,5 kami bor deymiz. Kelishtiramiz. Qancha bir 4,5 bilan 5 orasida? 4,5 bilan 5 orasida bitadi. 5 orasida bitadi. Buni variantgacha aka, mabodo 2,5 ming, 3 ming puli bo'lsa, kelishaveramiz. Qolganini 1-2 oyda qilib beramiz. Bo'laveradi, kelishaveramiz. Kelishaveramiz bunga. Bo'ldi. Telefon nomeringizni bering. 99lik 729 75 27. Bu dokumentlari o'zingiz bo'laveradi, generalni beraverasiz, avtomobilni ham bo'laveradi. Bo'ldi do'stlar, mana ko'ringlar, agarda ma'qul kelsa mana shu ekrandagi nomerlarga aloqa chiqib, egalari bilan qolgan kompyuterlarni kelishib, mana avtomashinamizni xarid qilib olishingiz mumkin. Mana holati yaxshi deyapti, umuman aybi yo'q ekan. Mana avtomashinamiz gazni qo'yib faqat ishni qilish kerak ekan. Mana umuman kamchilik yo'q ekan. Mana bu qayerda mashinasi? Shahar, shahar. Namangan shahariga. Bo'ldi, mana ko'ringlar, ma'qul kelsa mana variantga ham qilib beramiz deyapti. Do'stlar, mana koreyski labolarimizdan ham ko'rsatib o'tamiz. 2018-yilda ishlab chiqarilgan koreyski labolarimizdan. Hozir bitta holatini tanishib chiqaylikchi. Xo'p, mana balonlarimiz ko'rib turibsizlar, yangi balon bosib qo'yibdi, kalpaklar ham chiroylisidan. Xo'sh, salonlarimiz holati ko'rib turibsizlar, mana yangidek turibdi. Audio sistemalarimiz ham bor ekan, chiroyli salon holatlarimiz ham. Xo'p, hozir holat bilan tanishib chiqamiz. Akkumulyatorlarimiz, rama qismlarimiz, orqa balonlarimiz ham mana ko'rib turibsizlar, yangi. Aka, necha ming yurdi bu? 43 ming yurdi. Xo'p, 43 ming yurgan, mana zavodskoy propanda turibdi mana. Xo'sh, mana bitta bu tomondan holati, mana umumiy ko'rinishini ko'ringlar. Mana zapaska balonlarimizgacha turibdi avtomashinamiz. Mana ko'rib turibsizlar, holati hali yaxshi. Aka, buni kamchiligi ham yo'q bo'lsa kerak bu mashinamiz. Puli qancha buni? Tenti bor. Tentlarigacha bor, ruxsati bor ha hammasi. Puli 12 ming. 12 ming kam bor. Buni bozor qilishmadimi aka? Bermagan. 10 ming 800 bermadingiz unga.
Hop, 11 ming atrofida kelishamiz mi? 11 ming atrofida kelishamiz. 11 ming tevasida, 11 yarim bilan 11 da orasida bitadi, kelishsa bo'ladi. Buni variantgacha ekan. Obodo. Qancha bir 8 ming puli bo'lsa, qolganini bir 2 choyda qilib beramiz desa, kelishaveramizmi? Bo'ldi. Telefon nomeringizni bering chaqa. 93lik 260 30 00 raqamiga mana do'stlar aloqaga chiqarasizlar. Qolgan kam ko'zlarni mana egalariga aloqaga chiqib, mana kelishib, shu avtomashinamizni sotib olishingiz mumkin. 11 bilan 11 yarim atrofida kelishamiz deyapti. Mobodo pul yetmay qolganga variantga ham yo'l qo'yib beramiz deyapti. 2 oy 3 oygacha yo'l qo'yib berishar ekan. Ko'ringlarchi, agarda ma'qul kelsa, o'sha ekrandagi nomerlarga aloqa chiqib, egalari bilan qolgan kam chalasini kelishib, shu avtomashinamizni xarid qilib olishingiz mumkin do'stlar. Do'stlar, mana o'zimizni Damas'imizni Labo'ga tayyorlangan variantidan ham ko'rsatib o'tamiz. 2002 yilda ishlab chiqarilgan. Hozir bitta holat bilan tanishib chiqamiz. Damas'imizni holati yaxshi bo'lganmi aka bu yo avariya bo'lgan deb tayyorlab yuborganmiz? Yo'q, yaxshi. Yaxshi Damas tayyorlangan-a? Xo'p, yaxshi. Balonlarimiz holati mana ko'rib turibsizlar, yaxshi holatda. Bitta mana orqa balonimiz ham mana ko'rib turibsizlar, yaxshi tishlari. Xo'p, mana rama qismlarimiz yaxshi. Mana ramalarimiz. Bitta salonni ham ko'rib qo'ylik. Salon holatlarimiz, obshipkalarimiz yaxshi. Mana xo'p, salonlarimiz ham holati, torpedalarimiz, audio sistemalarimiz, barlarimizgacha bor. Chexollarimiz ham chiroylisidan kidirib qo'yishibdi. Yaxshi, avtomashinamiz salon holati. Mana yukxonamiz ko'rib turibsizlar. 2.20 ga 1.60. Xo'p, mana gazimiz 65 talik temir gazlargacha o'rnatib qo'yilgan ekan. Mana avtomashinamizni mana umumiy orqa tomonidan ko'rinishini ko'rib sotib o'tamiz. Mana orqa yo'dagi balonlarimiz ham tishlari yaxshi. Mana rama qismlarimiz ko'rib qo'yilik. Shoshilmang. Mana oldi balonimiz ko'rib turibsizlar. Kuzov qismlarimiz ham yaxshi. Aka, endi buni puli qancha? 5 deyapmiz. 5? Ha, buni motor holatlari yaxshimi? Motor yaxshi. Zadniy muz korobkalar. Ozgina zadniy muzda hiyol ovoz bor. Ha, zadniy muzda ozgina ovozi bor. Ha, bilinmas. Xo'sh, buni 5 dan pastga kelishib beram, tushib beramizmi? Kelishamiz. Qancha bir? 4 atrofida bitadimi? Yo, 4 da. 4 dan tepada. 4.5 bilan 4 orasi bitadimi aka? 4.5 dan tepada. 4.5 dan ham tepadami? 4.5 bilan 5 to'rasi. Kelishaveramiz. Mobodo pul yetmay qolsa aka, bir 3000 puli bo'lsa, qolganini bir 2 choyda qilib beramiz. Kelishamizmi? Kelishaveramizmi bu variantga? Bo'ldi. Telefon nomeringizni beringchi aka. 93lik 402 30 15 raqamiga mana dokumentlardan muammo bo'lmaydimi? Hammasi dokument o'zimizning nomimizda. Generalni bo'laveradi, farmlarni hammasi bo'laveradi. Bo'ldi. Do'stlar, mana ko'ringlar, agarda ma'qul kelsa, mana shu ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqasizlar, qolgan kam ko'zlarni egalari bilan qolgan kamchalarni mana kelishib, avtomashinamizni xarid qilib olishingiz mumkin. Umuman kamchiligi yo'q deyapti. Ko'rdinglar, balon holatlari, motor holatlari ham yaxshi deyapti. Aql kesal oqiga chiqarasiz. 2002 yilda ishlab chiqarilgan mana Labo avtomashinalarimizdan ham ko'rsatib o'tamiz do'stlar. Hozir bitta holat bilan tanishib chiqaylikchi. Xo'sh, balonlarimiz holati mana ko'rib turibsizlar, juda ham chiroyli, yaxshi holatda. Xo'p, mana salon holatlarimiz ko'rib turibsizlar, mana shu tarzda obshipkalarimiz, kolonkalarimizgacha bor ekan. Xo'p, audio sistemalarimiz bor, torpedalarimiz holati yaxshi, chexollarimiz ham yaxshi, lelolilo bo'lgan ekan mana chiroyli qilib. Xo'p, mana yukxonamiz deb tarzda listlar tortib qo'yishgan. Delkor akkumulyatorimiz, mana rama qismlarimiz ko'rib qo'yamiz. Ramalarimiz ham holati yaxshi, orqa balonlarimiz. Gazimiz 65 talik temir, mana 65 talik temir. Gazlarimizgacha o'rnagan. Xo'sh, mana bu tomonda umumiy ko'rinishi. Aka, buni yurgani qancha? Asl qaramay qopdi. 258000 yurgan. 258000 yurgan. Qarabki muz zo'r. Kamchiligi yo'q, motor holatlari. Hadoylarichi? Hadoylar ham yaxshi. Pulini qancha aytyapsiz?
5300. Kim bu? Qancha bir? Tur yarim atrofida kelsa bo'ladimi aka? Tepadami? Tur yarim bilan 5 orasi bitadimi? Bitadi. Buni variantgacha aka? Naqdga. Faqat naqdga mi? Mobodo pul yetmay qolsa bir. Faqat naqdga. Bo'ldi. Do'stlar, ko'ringlar, faqat naqdga deyapti. Ma'qul kelsa qaysi nomerga telefon qilasan aka? 93lik. 93lik. 264. 21.02. Bunu dakmitlere bulgan mı ki? Bu tintigen ruhsatı var mı? Hamasigen ruhsatı var ha? Bu oldu. Dostlar, kuleyler eğer de makul kese, maşı ekrandaki nömerlerine alakaya çıkıp, hogan kem çalalarını bana egelerine telefon kılıp, gelişip bana şu labahtamaşlarımızı satıp alışınız mümkün bana. Dostlar, 2001 yıldaki damasımızı bana laboga tayyorlangan variantidan ko'rsatib o'tamiz. Mana holatini tanishib chiqaylikchi. Bugun hozir egalaridan pulini, narxini so'raymiz. Balonimiz birinchi o'rinda, o'rta holatda ekan mana. Salom. Buni ham hozir ko'ramiz. Akkumulyatorimiz yaxshi o'xshab turibdi. Endi menimcha yurgizsa kerak, ertaman parvot qilmasa kerak. Xo'sh, mana stokalarimiz. Stokalarimiz mana. Yaxshi o'xshab turibdi. Apshikalarimiz chiroyli. Rullarimiz. O, signal mı bu? Yo, signal uzib qo'yishgan. Audio sistemalarimiz yo'q ekan. Chexollarimiz holati lilo-lilla bo'lgan. Salon holatimiz mana shu tarzda. Xo'p, mana yukxonasi ko'rib turibsizlar, mana shu tarzda. Ha? Ha, koreyski mi bu? Yo'q, manolar. Ha, manolar koreyski qo'yilgan ekan. Yaxshi. Xo'p, mana rama qismlarimiz, orqa balonlarimiz yaxshi. Mana temir 65 talik. O'sha 220 razmeri. Ha, 220 ga 160 bo'ladimi endi? Xo'sh. Buni aka motor holatlari qanaqa? Motor korobka, zadimiz. Motor rasxati yo'q. Umuman rasxati yo'q. Motor Hadoylar çekin. Hadoylar hem kılınmadı. Onun TNT'ye ruhsatı var mı? Var ha. Tekrar pasportu. Damas, labo çekin. Ruhsatı var ha? TNT, ha. Bana tek pasportu. Ben onu yapıp bağlı. Tek ruhsatı var mı? Oranır mı? Ruhsatı ne? Bitti. Ana. Kimin? Birinci yıl. Yük. Bortu. İyi TNT'ye bana ruhsatları var ha. Bana bu tamamını. Hoş. Hake şimdi bunu kupul kança? Bunu 5 yarım bin. Kilişeriz. 5 yarım bin? Kelishamiz. Qancha qilamiz aka? Bu kelishlarda. 4.5 atrofida bitadimi aka? 4.5 dan tepada. Tepada. 4.5 bilan 5 orasi bitadimi? 3 orasi. Bitadi. Mobodo aka, buni variantgacha bir. Kelishamiz. Variantga kelish. Qancha bir? 2000, 3000 puli bo'lsa, qolganini bir 3 to'lovga. Kelishaveramizmi? Ha. O, bo'ldi. O'zimiz tayyorlaymiz-da buni. Ha, o'zingiz tayyorlaysizlar. Ha, 5 to'rtta bor. Tanlab olishaveradi mobada kerak bo'ladi. Mashina bu tanlab olishaveradi. Bu kishxona oldiga salon qilib qo'ydik o'zimiz. Mashina. Ha, yo'g'a. 5 ta bor. Qayda sizlar kaligilar? Yor qolgan Yor bozorining oldida. Yor bozorining oldida. Bo'ldi. Hozir vaqt o'yimiz. Bo'ldi. Telefon raqamingizni beringchi, mobada ali qilsa telefon qilishadi. 9lik. 99lik. 302. 302. 66. 66. 74. 74 raqamiga do'stlar mana aloqaga chiqaverasizlar. Buni dokumentlari hamma yog'i joyida ekan. Mashinada kamchilik yo'q. Zadimizlarda ham ovoz yo'q aka. Yo'q deyapti. Mana ko'ringlar, ma'qul kelsa ana shu nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Yana boshqa mana shunga o'xshash labolarimizdan ham bor ekan. Agarda yasa bering desa, yasa ham beraveramizmi? Damasimizni. Bo'ldi mana. Yasa berish xizmatlari ham bor ekan. Ko'ringlar, agarda ma'qul kelsa ana shu ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib, mana egalari bilan kelishib yoki buni yoki boshqa labolarimizni xarid qilib olishingiz mumkin do'stlar. Mana 2,5 ming, 3 ming pulingiz bo'lsa, mana varianti ham kelishaver ekan akamiz. 3 to'rovgacha deyapti. Damas labolarimizdan ko'rsatib o'tamiz. 2001 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Hozir holat bilan tanishib chiqaylikchi. Do'stlar, iloji bo'lsa hozir variantga ham so'raymiz akalarimizdan. Xo'sh, balonimiz holati yaxshi holatda, apshikalarimiz, hop, stoykalarimiz mana ko'rib qo'yamiz. Stoykalarimizning holati bilan. Hop, yaxshi ko'rinmayaptimi? Ana, bo'ldi. Xo'sh, mana salon holatlarimiz, audio sistemamizni olib qo'yibdi. Audio sistemamiz yo'q ekan, o'zimiz qo'yib olamiz ekan. Xo'sh,
çukurlarımız ama yakışı lilolen korikler taşlar boşluktu. Yakışı akülatörümüz kolatı yakışı yoksa tuttu. Amalarımız işte orta balonlarımız kurtturganingizdek. Hop, o zapaskanı bana orkaya joylaşıptı çuraylı kılıp. Öyle bana orkası da temir metanımız 65'lik. Turibdi mana xonamiz umumiy ko'rinishi. Mana. Mana shu tarzda do'stlar. Zapravkani mana yonidan qilamiz ekan mana. Yonlaridan zapravka qilamiz ekan. Yaxshi avtomashinamiz. Aka buni motor holatlari yaxshimi? Motor holati yaxshi. Yaxshi. Zadnimos korobka xadovlarimiz. Zadnimos chapicha bo'lsa kerak. Zadnimos ozgina bor. Xo'p, yaxshi. Buni aka tentiga, bortiga ruxsatlari bormi? Bora. Pul qancha? 5300. 5300 kam bor. Qancha bir to'rayarim atrofida bitadimi aka? To'rayarimning tepada. 5 tepasida kelishamiz. To'rayarim bilan 5 to'rasida kelishamiz. Aka, mabodo 3000 puli bo'lsa, qolganini bir ikki joyda qilib beraman desa, kelishaveramizmi? Kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Bo'ldi. Buni barter ham qilib olamizmi? Yo'q, barter menimiz bor. Barterga yo'q, ha? Bo'ldi. Variantga mana 2 choyga qilib beraveramiz deyapti. Mobodo ma'qul kelsa qaysi nomerlarga telefon qilsam ekan? 99lik. 99lik. 327. 327. 57. 57. 77. 77 raqamiga mana aloqaga chiqib olasizlar. Qolgan kam ko'zlarni mana egalariga aloqaga chiqib, egalari bilan kamchalasini mana kelishib avtomashinamizni mana xarid qilib olishingiz mumkin.